Oramizda talabalar ham o'tiribdi menimcha. Sizlar ko'p qarsak chalmanglar, qorningiz ochib qoladi. O'zim ham talabaman. Birinchi o'zim haqida gapiradigan bo'lsam, o'qishga kirdim. Toshkent Davlat Agrar universitetini tuproqshunoslik fakultetiga o'qishga kirdim. To uyga boraman degirimcha mahallada gap tarqab ketibdi. Falonchining o'g'li go'rkovlikka o'qishga kiribdi deb. Kontraktga kirganimni eshitgan 20 ta qo'yimdan 19 tasi o'zini osib o'ldiribdi-da. Bitta qo'chqorim tirik qolgan. Rahmat dedim. Oqibat bor ekan hech bo'lmasa 10 yil birga yurganimiz hurmati bor deb oldiga bordim. Rahmat. Rahmat oqibating uchun desam, yo gap oqibatda emas dedi. Eslaysanmi, yoshligimizda sen bilan birga katta bo'lganmiz dedi. Birga o'ynardik, birga dalaga chiqardik. Shunda sen o'qishga kirganingda meni o'lgim emas, hayotga bo'lgan qiziqishim ortdi. O'ylab qoldim. Nahot 10 yil biz bilan birga yurgan, shu o'qishga kirdi, men o'qishga kira olmayman. Men ham bu yil repetitorga tayyorlanib o'qishga kiraman, keyin keldim, maqsad qo'ydim olimga deyapti. G'alati. Bir kun kvartiraga turaman, endi men bu o'qish kirganimdan keyin kvartira olib turganmiz. Tarakan ko'payib ketdi. To'g'ri, senda sizlarda ham bo'lsa kerak. Jahlim chiqib ketdi, bir kun uyga borib shuni ushladim, tasim bo'ynidan bug'ib oldim. Ketasanmi yo'qmi desam, yetib turmasdan gapir. Tushunaman. Kimdir ketish kerak bo'lsa sen ket bu yerdan, men seni oldiga kelaman bu uyga dedi. Boray dedim, otib yuborib chiqib ketdim. Ko'chaga chiqdim. Shashlikdan yeb ketinglar, shashlikdan yeb ketinglar degan gapni eshitib qoldim. Qiziqib bordim, aka, kabob zo'rmi desam, zo'r deydi. Bering bo'lmasa dedim, ukam bu o'zi yurib ketib qoladi go'shtlar og'zinga deydi. Olim, tarilkaga qo'yishimni bilaman, haqiqatan aldamabdi. Go'sht yurib ketib boryapti. Faqat meni og'zimga emas, umuman teskari tarafga yurib ketyapti. Shuni ko'tarishim bilaman, boyagi tarakan turibdi-da. Uyalmaysan birovni ovqatni olib ketganini desam, o'zing uyalmaysanmi? Biz u yerda och o'tirib, sen bu yerda go'sht yeb o'tiribsan dedi. Chaqirganingda, a chiqardik biz ham kollektiv bilan deyapti. Stollarga qara, hamma oilaviy o'tiribdi. A biz ham chiqardik. Bir o'zing burchakda o'tiribsan, pulim yo'q deysan, mana puling bor ekan-ku. Pulim yo'q degan gapingga ishonib, ikkita choyxonada navbatingni o'tkazib yubordik. Shu talabaga yordam bo'lsin deb. To'g'risi, alam qilib ketdi odamga, shu Toshkent kelganimdan beri tarakan ham aql o'rgatyapti-da. Endi boya Mirshakar akam aytdi, hayvonlar bilan gaplashadi deb. Endi gaplashmayman, eshitib qolaman-da gapini ba'zan. Bir kun qishloqdaligimda ikkita ho'kiz odamlarni g'iybat qilib turgan ekan, shuni eshitib qoldim. Birinchisi aytyapti ikkinchisiga, odamlarda mehr oqibat yo'qolib ketyapti-da. Meni xo'jayinim yaqinda o'zimni bolam bilan xotinimni qo'shni qishloqqa sotib yubordi dedi. Bunisi aytyapti, seniki ish narsa emas ekan, meni xo'jayinim yaqinda bojamni ko'zimni olcha so'yib tashladi-da. Bu kirishga ham ulgurmadi dedi. Yaqinda bilmasdan xo'jayinni xotinini suzib yuborgan ekanman, shunaqa kaltakladi, alam qildim olga dedi. Meni xotinimni sog'adi hech narsa demayman-ku deyapti. Ikkinchisi aytyapti, shu yaxshi yomon gapirgan bo'lsam uzr. Xo'jayin oxirgi vaqtlarda ovqatlardan ko'p beryapti, yemlardan. 3-4 kunda ketib qolishi mumkin deydi. Faqat bitta vasiyat bor-da, shu ketganimdan keyin nimaga ketdi desa, shu shashlikka ketdi deb aytinglar. Qanaqadir norim poringa deb past ko'rmanglar. Yaqinda bir jamoat joyida, mana shunaqa joyda turganimda bir odam oyog'imni bosib o'tib ketib qoldi. Uzr so'rar ekanmi desam, shunaqa o'qrayib qaradi. Men uni oyog'ini bosdim deb o'ylabman. Endi qarashda ham qarayolada, shunaqa qarayapti, basharani g'ijim qilib uzr. Shu yo'q dedim, demalo.
Yo, endi bunaqa odamlardan xafa bo'lish kerak emas. Bular o'zi shunaqa, shunaqa tug'ilgan bular. Bular tug'ilganda ham shu doktor qo'liga, "Voy, o'g'il bola tug'ildi. Asal bola tug'ildi." Faqat ko'p yig'lar ekanda. Baqirib yig'laygansa shu yig'idan to'xtab, doktorga qarab, "Uzr." Endi yosh bola yoshligida tagini xullab qo'yadi. Bu bola shunaqa holatga tushsa nima bo'ladi? Shu o'yinda o'tiribdi. Onasiga qarab uzr. Endi hozir shu odam televideniyani ko'rib, meni ko'rib gaplarimdan xafa bo'layotgan bo'lsa, u odamga bitta gapim bor. Uzr.